Selamun aleyküm kanal azaları. Bugünkü derste, bu navbatdagi derste sizler bilen konuşup durganimdan xursandman. Bu derste qanaqa mavzu, yani line white ve line type mavzusunu ko'rib chiqamiz. Bu nima? Line white yani liniyani kimdirlar balandligi deydi, kimdirlar qalinligi deydi. Shunaqa tushunsa ham bo'ladi. Misol mana tushunishim bo'yicha, to'g'ri tushuntirishim bo'yicha, line white bu liniyani qalinligi deb tushuntirsam mubolag'a bo'lmaydi. Line type bo'lsa liniyani turi. Bu nima? Liniyani turi hozir biz layer properties manager'ı açamız. Ana mende 3'te layer'ı klingen. Rengleri koyulgen. Line type degen de oyda mene kurusuyla. AutoCAD ISO durdu. Bundan kengi de ISO 2 durdu. Line white kalınlığı de 0.30. Nakası de bunda 1 durdu. Hoş. Azı bana mambetti show height line white degen buttonimiz bor, yani bu line white çizikni kalınligini ko'rsatib ajratish uchun bizga xizmat qiladi. Bitta bosib qo'yaman bunu, bo'shdi. Endi mana qilaman bunu, ikkinchi layerga o'tkazaman bunu. Birinci layer'ı yotkızama. Onun uzu. Layer 2'ye. Bu default. Bu yan layer 2'ye otadı. Bu yan layer 1'ye otadı. Bu default halette. Yaklaştırıp karesek bana. Ucu bize de uzik çizik var. Birinci turu. Bunda noktasız. İkinci turu. Ho. Endi line white'ımızı ko'rsatishimiz uchun bitta bosdim, mana ko'rindi. Line white'ımız ko'rindi. Line white'ni to'g'irlash uchun har doim endi kimga qanaqa o'ziga qulay variantini seçiladi. Masalan, layerlar bo'yicha mana shu joyi o'zidan to'g'irlasa bo'ladi. Buni oldingi darsda ham layerlar bo'limida aytib o'tilgan qanaqa narsalar borligi, bu nomi, qaysi layerda turganligi, status degani bu yoqib o'chirligi, freeze, ya'ni uni belgilash mumkin, lekin o'chirib bo'lmaydi. Lock qilsa shunaqa bo'ladi. Freeze muzlatib qo'yadi. Upload o'sha layerdagi elementlarni pechatga chiqarish mumkinmi, mumkin emasmi, o'shani belgilab qo'ysa bo'ladi. Mana minus qo'ysam, u pechatga chiqmaydigan bo'ldi. Color endi bu rangi line type hozirga yetgan narsa, line white ham hozirga. Transparency bu yog'i hozircha bizga vajli narsa emas. Hop, har doim mana shu joydan o'zgartirib yuraveramizmi deydiganlar bo'lsa, uni oson yo'li mavjud. Bu yerda mana AutoCAD'da properties anaqasi berilgan bizga, properties toolbar. O'sha toolbarda, hop, masalan, mana buni o'zini rangini o'zgartirishim kerak. Sariq qilaman. Bunisini track qilsam, mana track qilsam, uje bu o'zgardi. Mana bu yoqdan kirmayman, lekin bu yoq tarafdan properties bo'limidan o'zgartirsam bo'ladi. Hop. Bosaman. Birni bossa mana qalinlashdi. Default 0.9. Default holatda qo'yib qo'yaman deylik. Ha, buni ham xuddi shunaqa rangini magnet. Xuddi buni ham shunaqa qilamiz. Endi shu turgan joyda belgilab azirni bosib, loadni bosib, o'zimizga kerakli masalan zigzagni olaylik. Okay, bossa bizda hozir bu belgilanmadi, zigzag bo'lmadi, chunki shuni bossa mana bizda by layer'da turibdi bu. By layer'ni zigzagga o'tkazib qo'ysak, mana zigzag bo'lib oldi. Ko'rinishiga o'tib oldi. Xuddi shunaqa tarzda, masalan, buni ham 0 sloydagini layer 2 ga o'tkazib qo'ysam, mana. Buni lekin line type'ini zigzag qilmayman.
lügatni bosib 0 lik bor mana. Okay. Olib kelaman. Mana belgilayman. Hop, bizda belgilangan mana uje 0 likka o'tib oldi. Shuna qilib line white'larni, line type'larni ishlatsak bo'ladi. Hozircha bu yerda customize degi millimetr, santimetrda ishlashlari bizga vojli narsa bo'lmagandan keyin prosta bu tushuntirish uchun qo'llanilgan chizma hisoblanadi. Shu bilan bugun darsimiz tugadi. Bu darsimiz tugab, endi kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangizlar, a'zo bo'lishni unutmanglar. Yangi chiqadigan video darslarini bilib turish uchun qo'ng'iroqchani chertib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Thank you.